Daromadni kengaytirish uchun banklardan kredit olinish ham bor gap. Kredit siyosati haqida turli insonlar turli xil fikrlarni bildirishadi. Ayrim deputatlar bu kredit tizimi odamlar uchun qiyinchilik tug'diradi degan fikrni ham bildirishadi. Ayrimlar esa bu biz uchun qulay degan fikrda. Farg'onada esa kredit bilan bog'liq vaziyat sabab ko'ngilsiz holat yuzaga kelishiga bir baxya qolgan. Navbatdagi oiladagi mavzu. Navbatdagi oiladagi mavzu. Demak, er uyga yo'q, yo'q, emas. Farg'onada shunday holat kuzatilgan. Kredit evaziga uy olingan, lekin kredit qaytarib berilmagandan so'ng hamma mojaro, mashmashalar boshlangan. Ayol o'ziga o't qo'yib yubormoqchi qilib ko'rsatdi o'zini. Siz tasvirda ko'rib turgan holat ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan va keng jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'lgan uyi sotib yuborilgan yolg'iz ayol farzandi bilan ko'chaga quvilyapti sarlavhasi ostidagi murojaatdan parcha. Bu ayol kim va u yashab kelayotgan uy kimlar tomonidan nima sababdan olib qo'yilyapti? Xullas, vaziyat yuzasidan haqiqat va adolat izlab, xolislik uchun voqea tafsilotini o'rgandik. Turonbank Farg'ona filiali tomonidan 2013-yil 12-noyabr kuni Usmonova Fatimaxonga uy-joy sotib olish uchun kredit mablag'i ajratilgan. Usmonova Fatimaxon shu ajratilgan mablag'ga Farg'ona shahridagi Farobiy ko'chasi 9-xonadonni sotib olingan va ushbu xonadonni bankka garov sifatida bankka garovga qo'yilgan. Shu holat bo'yicha Usmonov va Fatimaxon kredit mablag'ini to'lab kelgan bo'lsalarda, ma'lum muddat o'tgandan keyin bu kredit mablag'ini to'lamay kelganlar. Bank majbur bo'lgan Usmonov va Fatimaxonni sudga berishga va Usmonov va Fatimaxondan shu kredit mablag'ini undirish bo'yicha sud qarori qabul qilingan. Shu qaror ijrochi bo'yicha ham bir necha marta borilgan, ijro varaqa ijro departamentiga chiqqandan keyin Usmonov va Fatimaxon shu holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prezidentiga qizlari murojaat qilgan Fatimaxonda. Lekin uni biz Respublika Turon bankida ko'rib chiqib, Usmonov va Fatimaxonga shu holat bo'yicha bir bank tomonidan imtiyoz berilishi uchun Usmonov va Fatimaxon bilan Turon bank tomonidan kelishuv tuzilgan. Kelishuvda shu to'lovlarni vaqtida amalga oshirib borsalar, sud qarorini to'xtatib turilishi bo'yicha kelishilgan. Ma'lum muddat o'tgandan keyin shu to'lovlarni yana to'lamay qolganlar. Bu bo'yicha Usmonov Fatimaxonning uylariga, xonadonlariga borganmiz, men o'zim ham shaxsan borganman, lekin to'lovni amalga oshirmaganlar. O'sha holat bo'yicha 33 milliondan oshiqroq summa qolgan edi. Bu holat 1 yil davom etgandan keyin ijro byurosi tomonidan shu Usmonov Fatimaxonning uy joylarini majbur bo'lingan kimoch savdosiga chiqarishga. Majburiy ijro byurosi Farg'ona shahar bo'limi ish yurituviga kelib tushgan mazkur ijro hujjatining yakuniy muddati 18-dekabr etib belgilangandi, ammo qarzdor qonun talabini bajarish uchun borgan ijrochilarni bir necha bor ko'chaga haydaydi. Bu esa o'z navbatida undiruvchining haqli e'tiroziga sabab bo'lgan. 2020-yil davomida bir necha marotaba ushbu xonadonga kelib, majburiy ijro harakatlari amalga oshirish uchun tayinlangan bo'lsa-da, ushbu fuqaro doimiy ravishda faol qarshilik ko'rsatganligi sababli ijro harakatlari bir necha marotaba to'xtatilgan vaqtinchalik. Ijro harakatlari davomida Usmonova va Fatima yana faol qarshilik ko'rsatib, majburiy ijro xodimlari va hamkor tashkilot vakillariga qo'lidagi benzin hidi keladigan suyuqli moddani sepib, o'ziga sepib, o'zi yashab turgan xonadon podyezdiga va ana shu yerdagilarga xavf keltiradigan holat keltirib chiqargan. Shu sababli mazkur ijro hujjati vaqtinchalik ijro harakatlaridan to'xtatilgan. Majburiy ijro byurosi hamda boshqa vakolatli organlar tomonidan amalga oshirilgan ijro harakatlari davomida ijtimoiy tarmoqlarda yolg'iz ona deya iddao qilingan ayol istiqomat qiladigan xonadonda bo'lgan erkak o'zini qarzdorning turmush o'rtog'i deb tanishtirgan. Bu orqali murojaatchi keng jamoatchilik e'tiborini tortishni maqsad qilganmi yoki boshqa sabab bormi? Yoqmoqchi bo'ldimi o'zini? Erimi? Yo'q, ayol. Ayolda nimasi yo'q edi, xolis biznes qildi. Yigit ko'rmadim. Juda murakkab va nozik bo'lgan ushbu masala mana shunday xunuk nuqtaga kelmasligi mumkin edi. Jabrlanuvchi bankdan kredit olayotganda uning talablari tushuntirilgan. Yashash uyi o'z ixtiyori bilan garov sifatida kiritilganligi ham ayon. To's to'polon joniga qasd qilish holatlarini xalqimiz qahramonlik deya baholamaydi. 7 o'lchab 1 kes deganlar-ku axir. Hamma kelishmovchiliklarning boshida pul turadimi deb o'ylab qoladi ba'zi odamlar. Va yuqoridagi lavha davomida ham shunga biroz amin bo'lish mumkin. Va imkoniyatlardan yana biri bu saxovatpeshalik, xayrli ishlarda ham aynan demak kartalar orqali pul o'tkazish yo'llari bor. Navbatdagi mavzuyimiz qahramoni yaxshilar yordamiga muhtoj.
Men Hojamiyatov Millatbay Muratbayevich Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani 100 Rabat mahallasi 48-chi yotoqxona 75-chi xonadonda istiqomat qilaman. Ixtiyotsizlik sabab yiqilib jarohat olishim oqibatida o'ng ko'zimda to'r parda makula yirtilishi sodir bo'lgan. Taqdir taqozosi bilan yo'qchilikdan, imkonsizlikdan siz azizlardan operatsiyaga moddiy yordam so'rab murojaat etyapman. Oilaviy sharoitim rosa og'ir. Operatsiyaga pul topa olmay qiynalyapman. Oilaning yakka-yagana baxtsizman. Meningga odamiylik, insoniylik nuqtai nazaridan yordam berishlaringizni so'rayman. Mening murojaatimni bee'tibor qoldirmangizlar. Men sizlarning yordamlaringizga muhtojman. Mening doimo sog'-omon bo'lingizlar. Hech qachon kasal bo'lmangizlar. Men sizlarning yaxshiliklaringizni, savob ishlaringizni ikki dunyoda unutmayman. Bu vaziyatga ortiqcha baho berib, aqllilik qilib o'tirish shart emas. Shunchaki insoniyat va hayvonot o'rtasidagi tafovutni taqqoslash o'rinli bo'ladi. Taqqoslash uchun vafodor hayvonlardan biri haqida gapirmoqchimiz. Albatta, Yaponiya filmi adashmasam Hatikoni ko'pchilik ko'rgan, o'z egasiga vafodor kuchuk va ana shunday kuchuklardan yana biri Turkiyaning Trabzon viloyatida kuzatildi. U egasiga haqiqatdan ham vafodor ekanligini shifoxonadagilarga ko'rsatdi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarning turk segmentida bir video ommalashdi. U video lavhada xasta bo'lgan egasini bir haftadan buyon kasalxona eshiklari ostida kutayotgan Bonus laqabli kuchuk haqida hikoya qilingan. Gap shundaki, Turkiyaning Trabzon viloyatida istiqomat qilayotgan Cemal Jentürk o'zini noqulay his qiladi va kasalxonaga keladi. Uning ortidan kuchugi ham kasalxonaga boradi. Her gün saat 9 gibi geliyor. Akşama kadar bekliyor. Har kuni ertalab soat 9'da keladi va oqshomga qadar egasini kutadi. Ba'zida mana shu eshikdan ichkariga kirishni istaydi. Hech kimga zarar bermaydi, zararsiz kuchuk. Faqat bemorimiz Cemal Bey'ni kutib o'tiradi, deydi kasalxona xizmatchisi. Cemal Jentürk ba'zida yaqinlari ko'magida tashqariga chiqadi va kuchuk bilan biroz o'ynab, so'ng yana o'z xonasiga kirib ketadi. Kuchuk esa mana bir haftadirki o'z egasi sog'ayib ketishini kutmoqda. Isfandiyor Burgutboyev, Markaziy studiya dasturi uchun Turkiyadan. Atrofda gaplar ham ko'p, gapchilar ham ko'p, lekin ularning hammasiga ham quloq osaverish kerak emas. Seriallar ko'p, ularning hammasini ham ko'raverish kerak emas. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. Ko'rishguncha. O'zingizni ehtiyot qiling. Sarvar bugun tug'ilgan kuni bilan tabriklashim kerak edi. Yoddan ko'tarildi. Barcha tabriklaganlarga katta rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling. Bo'ldi, bu men uchun 26 ga kirdim. Men uchun tamg'a bo'ldi. Endi 8-iyun kuni men ham tabriklanmasam kerak. Jamoamiz bilan menimcha olqishlab qo'ysak o'rinli bo'ladi. Rahmat katta. Salomat